أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli birodarlar, bugun 7-darsimiz inshaalloh birinchi bobga yakun yasaymiz. Bugun ba'zi bir o'xshash harflar xususiyatlari haqida o'rganamiz. Demak, mana arab alifbosini ko'rib turibsiz. Biz shu paytgacha demak 28 ta harflarning mahrajini o'rgandik. Bugungi darsimizda inshaalloh ba'zi bir o'xshash harflarni ko'rib chiqamiz. Bulardan birinchisi mana 3 ta harf bir-biriga o'xshash. Bular zal, za hamda vo harflari. Bu harflar mahrajiga alohida e'tibor bering. Talaffuz qilganingizda ham, Qur'oni Karimni o'qishda ham bu harflarni yaxshilab chiqarishga harakat qiling. Sababi yodlaganingizda keyin shubhalanib yurmaysiz. Masalan uchun oyatda kelib qolganda bu joyda zal harfimidi yoki za harfimidi deb ikkilanib yurmaysiz. Ya'ni Qur'oni Karimni o'qishdayoq bu harflarni talaffuziga yaxshilab e'tibor qarating. Va o'ngdan chapga o'qiymiz. Za, za, zo. Za, za, zo harflari. Demak, mahrajiga qarang. Zal harfida tilimizni uchi biroz oldinroqqa chiqib turadi hamda tepa tishlarimizga tegadi. Za harfining talaffuzida aksincha tilimizni uchi pastki tishlarimizga tegib turadi. Hamda zo harfi esa bu og'irroq talaffuz qilinadi. Tilimizning orqa tarafi tanglayimizga qarab ko'tariladi. Tilimizning uchi esa tepa tishimizning uchiga tegadi. Ya'ni zo deb talaffuz qilinadi. Keyingi 3 ta harf bular sa, sin hamda sod harflari. Demak, bu harflarni ham agar mahrajiga qarasak, ya'ni o'ng tarafdan birinchi turgan sa harfi mahraji avvalgi za harfi mahrajiga o'xshash, sin harfi mahraji esa z harfiga o'xshash. Demak, bu yerda sin harfi o'zimizning o'zbek tilimizdagi s harfi kabi talaffuz qilinadi. Eng chap tarafda turgan birinchi harf, ya'ni sod harfida tanglayimiz, ya'ni tilimiz, ya'ni tanglayimizga qarab ko'tariladi orqa tarafi. Demak, bu harflarni ham talaffuziga alohida e'tibor bering. Ko'pchilik sa hamda sin harflarini o'rnini almashtirib qo'yadi talaffuzda. Demak, o'rnidan chapga o'qiymiz. Sa, sa, so. Demak, sod harfining ustida fatha kelganda o tovushini berish ham esingizda tursin. Keyingi ikkita o'xshash harf bu zo hamda bo harfi. Demak, bu harflar aslida mahraj jihatdan bir-biridan farqlanadi. Mana ko'rib turibsiz, mahraj juda ham bir-biridan farq qiladi. Ya'ni zo harfini talaffuz qilishda tilimizni uchi tepa tishimizga tegadi, tilimizning orqasi tepa tanglayga ko'tariladi. Dod harfida esa, ya'ni dod talaffuz qilganimizda tilimiz og'iz bo'shlig'ini to'ldirib turadi. Shunday bo'lsa ham ko'pchilik qiroatda mana shu ikkita harfni almashtirib qo'yib qiroat qiladi. Agar misol keltiradigan bo'lsak, Fotiha surasining oxirgi oyatida vala dollin degan joyi bor. Demak, mana shuni ko'pchilik vala zolin deb ham talaffuz qilganini eshitganmiz. Bu harflar mahraj jihatdan farqli bo'lsa ham tovush jihatdan bir-biriga yaqin. Shuning uchun bularni ham talaffuziga e'tibor qiling. O'ngdan chapga o'qiymiz. Demak, zo, do deb talaffuz qilinadi. Keyingi ikkita harf bular ta hamda po harflari. Mahraj jihatdan biroz bir-biriga o'xshab ketadi. Yagona farqi po harfida tanglayimizga qarab ko'tariladi. Ya'ni tilimizning orqa tarafi tepa tanglayimizga qarab ko'tariladi. Hamda tilimizning uchi tishimizning eng yuqori tarafiga tegadi. Ya'ni tepa tishimizning yuqorisiga tegib turadi, tubiga. Demak, o'ngdan chapga o'qiymiz. Ta, po. Keyingi ikkita harf vav hamda fa harflari. Ularning mahrajiga e'tibor bersak, bir-biriga o'xshash. Demak, vav harfini talaffuz qilishda lablarimiz bir-biriga tegadi. Fa harfini talaffuz qilishda esa tepa tishimiz pastki labimizga tegadi. Ya'ni fa deb talaffuz qilinadi. Yozilishi jihatdan ham bir-biriga o'xshagan bo'lgani uchun ko'pchilik bularni qiroatda adashtirib qo'yganini ko'ramiz. Ya'ni va o'rniga fa yoki fa o'rniga va deb o'qib o'rganib guvohi bo'lganmiz. Shuning uchun bularni ham talaffuziga yaxshilab e'tibor qarating. O'ngdan chapga o'qiymiz. Va, fa. Keyingi ikkita o'xshash harf, ya'ni bular dal hamda dod harflarining tovushlari. Bular ham mahraj jihatdan bir-biriga o'xshamaydi, lekin tovush jihatdan o'xshab ketadi. Shuning uchun bu harflarni ham mahrajiga alohida e'tibor qarating. Ya'ni dal harfini talaffuz qilishda tilimizni uchi tepa tishimizning tubiga tegadi. Ya'ni dal deb talaffuz qilinadi. Hamda o'ng tarafda ya'ni bod harfi. Ustida fatha bilan o'qiymiz. Do.
Demak, oxirgi o'xshash harflar, bular biroz ko'pchilikka qiyin beriladigan harflar. Demak, xo, ha hamda ha harflari. Aslida bu harflarni mahrajiga e'tibor bersak, bir-biridan katta farq qiladi. Ya'ni xo harfi xo deb talaffuz qilganimizda bo'g'zimizning eng yuqori qismida hosil bo'ladi bu tovush hamda tomog'imizni biroz qirib o'tadi. Ha harfida tovush bo'g'zimizning o'rtasida hosil bo'ladi hamda biz tomog'imizdan og'zimizdan chiqqan havo bo'g'zimizdan yurganini sezishimiz kerak. Ha deb. Ha harfi esa juda yumshoq talaffuz qilinadi va bo'g'zimizning eng tubi qismidan, ya'ni o'pkamizga yaqin joyda hosil bo'ladi. Ha deb talaffuz qilinadi. Demak, xo, ha, ha. Yana o'qiymiz. Xo, ha. Ko'pchilik albatta ha harfi bilan ha harfini adashtirib qo'yadi talaffuzda. Demak, bularning talaffuziga alohida e'tibor qarating. Demak, bugungi o'xshash harflar mana shular edi. Bugungi darsimizdan shulardan iborat edi. Yana bitta narsaga e'tibor qarating. Bugungi vazifamizda mana eng yuqori qismida ko'rsatilgan a tovushini 3 xil ko'rinishda yozilishi mumkin. Ya'ni birinchisi alif harfini ustida fatha turganda ham a tovushini beradi. Hamda eng chap tarafdan eng birinchisiga e'tibor qarating. Bu belgi hamza deb ataladi. Hamzaning ustida fatha turganda ham a tovushini beradi. Hamda alif hamda hamza yig'indisi va ustida fatha turganda ham a tovushini beradi. Demak, uchalasi tepada ko'rsatilib qo'yilgan. Demak, bu uchala ko'rinishda yozilganda ham biz a tovushini o'qiymiz. Pastda ro harfining 2 xil ko'rinishi berilgan. Hamda mim harfini ham 2 xil ko'rinishi berilgan, ya'ni mushaflarda bu 2 xil ko'rinishda yozilishi mumkin. Shuning uchun ko'rib qolganingizda hayron bo'lmang. Bu ro hamda mim harflari. Shuningdek, za harfi ham ro harfiga o'xshagan bo'lgani uchun tepasida nuqtasi bo'ladi. Demak, ko'rganingizda, demak, uni za deb o'qiysiz. Demak, mana bugungi vazifasi. Keyingi sahifamiz mana bu yerda e'tibor qarating, 2 ta harflar berilgan. Bu harflarni talaffuz qilganimizda, ya'ni mana shu sahifani o'qiganimizda bu 2 ta harf o'rtasidagi farqni sezishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni misol uchun birinchi tepadan o'qigan bo'lsak, a, sa deb o'qishimiz kerak. Ya'ni buni qaytaramiz. A, sa. Shu ko'rinishda talaffuz qilamiz oxirigacha, ya'ni bu harflarning orasidagi farqni sezish uchun imtihon bu. Hamda keyingi sahifamiz, bu oxirgi sahifamiz, birinchi bobni imtihon sahifasi hisoblanadi. Bu yerda mana arab alifbosining barcha harflari berilgan. Avval alifdan yagacha, keyin esa yadan alifga qarab teskarisiga berilgan. Demak, bu ikkisini ham bir nafasda uzilishsiz, orada hech qanday to'xtashsiz o'qishimiz kerak. Ya'ni tajvid qoidalariga amal qilgan holda. Mana shunday, toki mana shu harflarni bemalol qiynalmasdan orada uzilishsiz o'qiydigan bo'lmagunimizcha ikkinchi bobga o'tmasligimiz kerak. Demak, bu odatda mana shu kitobdan tahsil olayotgan talabalarga mana shunday talab qo'yiladi. Demak, toki mana shu sahifani bemalol qiynalmasdan o'qiydigan bo'lmagunga qadar keyingi bobga o'tish ruxsat berilmaydi. Biz avvalroq aytgan edik, agar istasangiz, imkoniyatingiz bo'lsa, mana shu 2 sahifani, ya'ni avvalgi harflarning farqi, talaffuzdagi farqi hamda mana shu imtihon sahifasini agar audio fayl ko'rinishda bizga yuborsangiz, biz tekshirib berishimiz mumkin. Fayllarni islom olami live.com, ya'ni islom olami kuchukcha live.com manziliga jo'natishingiz mumkin. Iltimos, xat sahifasiga, ya'ni xatning mavzusiga birinchi bob imtihoni deb yozishni unutmang. Biz shunda olib tekshirib sizga qaytarib jo'natib berishimiz mumkin, inshaalloh. Demak, bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.